Tahoratxonasi ko'p bo'lgan uylar qulay uy hisoblanadi. Tahoratxonada navbat poylash esa odamni charchatadi. Naqd 5 ta sanuzeldan iborat ushbu xonadonimiz zudlik bilan sotuvga qo'yilgan. Lokatsiya zo'r, infrastruktura qulay. Musulmonlarga mos o'zbekona uchastka. Kengligini qarang, naq 10 sotikdan iborat 10 xonali xonadonimizda 3 ta 4 ta oila bo'lib, farmonbibi bo'lib, nevara-evaralarimiz bilan bemalol sig'ib yashasangiz bo'laveradi. Xohlasangiz restavratsiya qilib zamonaviy holga olib kelishingiz mumkin yoki bo'lmasam bu yo'ni buzib biznes qilishingiz mumkin. Oltari etажli ushbu fayzli xonadonimiz bog'cha, maktab, masjidlarga 300 metr masofani tashkil etadi. Uy ichidagi gilam, parda, mebel, texnika, konditsionerlari uy egalari bilan kelishilgan holatda qoldirib ketilish ehtimoli yuqori. Uyi teng yarmi, ya'ni 5 ta xonaning ost qismi podvaldan tashkil topgan. Issiq suv, sovuq suv, gaz, svet, internet, Wi-Fi, kanalizatsiyalardan umuman muammo yo'q. Hovli ichlari bruschatka qilingan, ziloniy zonalariga gullar ekilgan. Shoshiling, tezda uy egalari bilan bog'laning. Narx-navosini uy tepasida 5 tashlab baraka qilsangiz, kelishtirib chiroyli narxga berishadi. Qolgan ma'lumotlarni opisiyadan o'qing.